Joriy yilning fevral oyida respublikamiz bo'ylab bor mehrimiz shu vatan, shu xalq uchun shiori ostida salomatlik aksiyasiga start berilgandi. Namangan viloyatida boshlangan mazkur aksiya endi Toshkent viloyati aholisi uchun ham tashkil etildi. Unda ijtimoiy himoyaga muhtoj va temir daftarga kiritilgan aholiga zamonaviy tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Mazkur salomatlik aksiyasi doirasida Toshkent shahridagi respublika ixtisoslashtirilgan fiziatriya va pulmonologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida o'pka, nafas yo'li va umurtqa pog'onasida kasalliklari bor bemorlarga yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazilib, salomatliklari tiklanyapti. Shiye bo'g'im sistemasidagi patologik kasalliklar, ya'ni sil kasalligi bilan aniqlangan bemorlarimiz bor. U bemorlarimizni biz mart oyida chuqurlashtirgan ko'rikdan o'tkazdi. O'sha chuqurlashgan ko'riklar davomida ma'lum miqdorda kasallarni aniqladi. Bu kasallar uzoq muddat uyda yotoq holatda yotgan kasallar bo'lgan. Shu kasallarimizni olib kelib, mana hozir yuqori texnologik tekshiruvlar, kam jarohat yetkazuvchi yod metodlar bilan davolash bu kasallarimizning hammasiga davlat tomonidan bepul o'tkazib beriladi. Ayni paytda 60 yoshli bemorda murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazilmoqda. Bu bemorning umurtqa pog'onasida umurtqa tanachalarining yemirilishi kuzatilgan. Shuning natijasida umurtqa pog'onasi o'z faoliyatini bajara olmay qolgan. Hozir ana shu sohada zararlangan qism olib tashlanib, titanli implantlar qo'yilmoqda. Yosh katta yosh o'g'il bemor umurtqa pog'onalarini jarohatlangan. Ko'krak umurtqasini 10-11 ikkita umurtqasi shu kasallanish oqibatida yemirilib, parchalanib, umurtqalarning chirishi va orqa miyani ezilishi oqibatida bemorda oyoqlarida kuchsizlik, yurolmaslik, chanoq a'zolar faoliyatini buzilganligi va natijada shu og'ir ahvolga solib qo'ygan bemorni. Bir oydan keyin bemor bemalol o'rnidan turib, o'zining avvalgi sog'ligida qanaqangi holati bo'lsa, o'sha imkoniyatga ega bo'ladi. Toshkent viloyatining Parkent tumanida yashovchi Zehrinisa Ashurmatova 63 yoshda uzoq yillar davomida 2 nafar nogiron farzandini voyaga yetkazib, o'z salomatligiga e'tibor qilmagan. Natijada u umurtqa sili kasalligi bilan xastalangan. O'z ishining ustasi bo'lgan shifokorlar ko'magi bilan bugun u sog'lom hayotga qaytish imkoniga ega bo'ldi. Og'ir bo'lgan, o'zim yiqilib surilishimga qaramaganman. May oyida kasalim boshlandi, mana issig'im chiqadi. Holsizlik. Mana shunaqa bo'lib yotdim, o'tib yotaman, betib yotaman, hech ta'sir qilmaydi. 2 marta MRT'ga tushdim, 2 oy yotdim, yura olmay qoldim. Mana kecha operatsiyaga olishdi. Mana bugun birinchi kunim, holatlarim yaxshi. Mutaxassislarning aytishicha mazkur aksiya yil davomida o'tkaziladi. Bunda har bir mahalla va har bir oila e'tibordan chetda qolmaydi. Aksiya doirasida hududlarda sog'liqni saqlash tizimidagi ishlar holati o'rganiladi va ijtimoiy himoyaga muhtoj aholiga malakali tibbiy yordam ko'rsatiladi.